Barchaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Sizlar bilan Kamina Xudoyberdi, Barakoz kanalida siz va yonimdagi Vodiy savdosi Zohiriddin akam birgalikda bugun Andijon avtomashina bozoriga yetib keldik. Hayamma hammaga ayomilar moray bo'lsin deymiz. Juma kuningiz xayrli bo'lsin, barakatli bo'lsin deya sizlar bilan didor ko'rishtirganimiz bog'oyatda xursandmiz. Assalomu alaykum yaxshilar, barchangizga juma ayyomi muborak bo'lsin. Barakoz kanalini barakali insonlar, barchalaringizga sog'lik, salomatlik, chet elda xormasdan charchamay ishlab yuribsizlarmi? Xullas, Barakoz kanal bilan birgalikda biz Andijon mashina bozoriga kelganmiz. Ukamiz to'lka faqat variantli mashinalar bugun variant bo'ldi. Nexia 1, Nexia 2, Lacetti, Gentra, Cobalt. Qo'yinchi qaysi birdan qiziq bo'lsa, hammasi sizlar xohlagandek variant barter qo'yinchi qanday istagan bo'lsa shunaqasidan bo'ldi o'rtoqlar. Rolik juda ham qiziq bo'lgan, bitta-bittadan like'ni bosib qo'yib, rolikni oxirigacha ko'rasizlar degan umiddamiz. Qani ketdik o'rtoqlar. O'rtoqlar ko'ringlarchi, Andijon avtomashina bozorining syomkalarimiz birinchi Nexia 1 lardan ko'rsatish boshladik. Xudo xolasi sizlarga ma'qul keladigan umiddaman. Oq Nexia 1 avtomashinasi 2007-yilda ishlab chiqarilganidan motorlarni ko'rsatdik. Birinchi 1.5 o'sha Dons motor 2007 mana bu erkasi gidravlika. Xo'p, bu yog'i gazlar uchun chipakalina, podravniklar holatlari, xo'p, choklari yaxshi. Atlant akkumulyator qo'yilgan, tomonlari ham choklari, podravniklar. Aka, ha, buni kraska qanaqa deymiz? Toza deyolasak. Toza radnoy. Petno rixtovka? Rixtovka ana shu yerda bor. Qayerda? Shu yerda rixtovka bor. Qolgan joyda yo'q. Yo'q. Shunarli. Shunga yo'q. Salon lyuks. Parolarda ham nikillar bor ekan, sidinichi xol, linoleum ko'rinlargacha qilingan ekan o'rtoqlar mana. Lacetti barlar, magnetofon. Yurgan kilometr 226 ming tablo bo'yicha. Halol aka yurgani. Xo'p, tonirovkalar yo'llari. Temir metani bor ekan o'rtoqlar. Zapaska damkat balon kluch tagida pol holati bo'ladi. Mana choklari yaxshi. Chiroyli. Pulini qancha so'rayapsiz endi aka? 4700 yaqinlashtirib so'ralgan. Kami bor? Ozmoz bor. Variant qilib berilyapmizmi? Uzog'i bilan 3 oyga. Uzog'i bilan 3 oyga. Demak 2000 pulini berib qolganini 3 oyda ishlab bersang bo'laveradi. 2000 o'rtasida bo'lsa mayli, endi 2000 hamcha ozlik qiladi. Ha, 2 dan tepasi puli borlarga bo'lsa chiqaveradi. Bo'ldi ya. 2.5 ming puli bor, 3 oygacha variant imkoni bilan kelishilaverar ekan. Oformleniya general nechi? Shuda bittadan Andijondan. O'zingizda bittadan. Libo'y dokument qilib berilaveradi. Tushunarlik. Boshqa mashinaga barteri? Bo'laveradi. Bo'laveradi ekan. Dehqonchilik, tirikchilik? Tirikchilik. Qayerdagi mashina? Paxtabod. Paxtaboddagi. Xo'p bo'ladi. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik bilan? 103. 103. 33. 33. 39. 39. Sog' bo'ling, bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyi To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sidana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil o'zini maxsus apparati bilan birgalikda sotib olishlarini tavsiya qilaman. Agar siz Sof savdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sof savdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. O'rtoqlar, yana bitta avtomashinamiz Nexia 2 qora rangligidan, ko'ringlarchi, 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 1.6 motor, Euro variant, equalizerlar mana ko'rishimiz mumkin, gidravlika, bez konditsioner, Atlant akkumulyatorlar, podravniklar holatlari. Aka, ham motorda rasvod yo'qmi? Yo'q, yo'q. Rasvod yo'q. Kraskasi qanaqa deymiz? Kraska 25%. 25%. Old orqasi? Yo'q, orqasi. Orqada, ha? Orqada. Tushunarli. Bolalari. Bultlari bor ekan, shunga bo'lmagan. Salon lyuks. Sidinichi xoli. Linoleum ko'rinlargacha bo'lgan ekan o'rtoqlar. Lacetti bor, magnetofon. Yurgani qancha bo'ldi, aka? Bizga ana shu tabloni ochib ko'rib qo'ya qolaylik bo'lmasa. Xo'p, 429 ming ekan probegimiz. 429 ming. Bu yoqlarini ko'raylik. Temir metani bor. Bu tagida zapaska damkat balon kluch yo'q shekilla. Yo'q, mana. Pol holati shunga bo'lgan.
Kraska qayerda? Mana shu orqa tomonda ham shu yerda. Shu krillar bo'lgan. Hatto geshiklarga tepaga o'tmagan, ha? Shunlar lekin choklarni ko'rib qo'yinglar o'rtoqlar. Mana pechatda turibdi. Yaxshi. Mana kalinkalarni ham bitta ko'raylik, mana o'rtoqlar. Bu yoqlari. Akaman pulini qancha so'radik? 4.5 deyapmiz, endi so'rashlari o'zidan. 4500 dollardan kami bor. Bu variant qilib bera olamizmi? Yetmay qolgan joyiga. Naqqa gaplashamiz. Ammo 1000 yetmay qoldi, bir oy kutib turing desa iloji bormi axir? Yo'q, iloji yo'q, ha? Bo'ldi. Bu 4.5 so'rayapmiz, 3.5 atrofidan naqd pul sanaganga? Yo'q, 3.5 chekam. Chekam, ha? Ustida gaplashamiz. 3.5 tepasiga qo'ng'iroq qilishaversin. Xo'p bo'ladi. Oformleniya generalnisi? Bo'laveradi. Boshqa boshdagi barter qilamizmi yo'qmi? Barter qilmaymiz. Dehqonchilik, ha? Qayerdiki? Nimaniki? Paxtabod. Paxtabodniki. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? Telefon raqamim 90lik. 90lik bilan? 621. 49. 49. 88. Xo'p bo'ladi. O'rtoqlar, ko'ringlarchi, yana bitta avtomashinamiz Lacetti so'raganlar uchun mana 2009-yilda ishlab chiqarilgan oq rangligi 3-chi pozitsiyasidan. Akaxon, kraska qanaqa deymiz? Kraskalari bor. Bitta bitta bor. Hatto udar kaltak bo'lmagan-a. Burs 8 avion motor, ABS sistemamiz bor, avtomat korobka 3-chi pozitsiya avtomashinamiz, gidravlika, bu yoqda konditsioner, mana podravniklar ko'ringlar. Choklari, podravniklar chiroyli tomonlari ham. Xohlasa yaxshi holatda turibdi. Xo'p, balonlari yumshog'idan bulutlari bor ekan. Shunga bo'lgan. Telefoningiz jiringlayapti. Xo'p, salon, sizningchi xo'r, linoleum ko'ringlar bor. O'zini barlari zavodskoy, avtomat korobka to'rt bosishlik. Mayda foalishgan. Xo'p, bu yog'i yurgan 205 ming probek tablo bo'yicha bulutlari bor ekan. Xo'p, o'rtasi. Ortalı. Bu yoqlarini ko'raylik. Temir metani bor ekan. Zapaska bor. Damkvat balon kuluvi jihozlari ko'rinmayapti. Qolgan joyi chiroyli holatda turibdi ekan. Mana ortalı bu yoqlarini ham kalinkalar, pechatlari, sapochoklar yaxshi holatda. Chiroyli turibdi. Akaxon, pulini qancha aytyapmiz endi buni? 6.5 ming dollardan kami bor. Variant qanaqa bo'ldi endi, aka? 3.5 ming puli bo'lsa beraveramiz. 3.5 ming puli borga kelishamiz. Variant qilib beriladi. 6 oy, 7 oy, 5 oy qanaqa? 3-4 oygacha variant kutalamiz. Atak 1 yilgacha imkonini qilsakchi? Yo'q, bank qilib berishimiz mumkin. Bank qilib berishimiz mumkin. Lekin 3 oy, 4 oygacha o'zi shunday kutaveramiz. O'zi kutaveramiz. Xo'p bo'ladi. Bu naqd pulga aka 5.5 atrofida gaplashsak teparog'ida oltin atrofida beraveramiz. Oltin atrofida kelishaveramiz. O'zimiz nomimiz tushunarli. Oformleniya generalni qilib beraveramiz. Ha, general. Muammosi yo'q. Qayerdagi mashina? Asakaniki. Asakaniki. Telefon raqamingiz? 94lik aka. 94lik. 388 96 96. Xo'p bo'ladi. O'rtoqlar, ko'ringlarchi, mana yana bitta avtomashinamiz Nexus 2dan 2009-yil Stanlow rangligidan ko'ringlar. Chiroyli holatda turibdi bozorda. Xo'p, son stramblyor, gidravlika, mana podravniklar holatlari. Yo'qlari mana. Mana to'rtola ko'ringlar, podravniklar choklari yaxshi turibdi. Motordan ham sot yo'q, ha, aka? Xo'p bo'ladi. Ustitlar o'ziniki. Bitta kapotni ustida petno bor, yana qayta dedingiz? Tomni ustida petno bor. Narsa tushgan, ha, ustiga. Hatto udar kalta yonidan biqillab netgan joyi yo'q. Shularlik, balolari yaxshi, o'rtoqlar pultlari bor. Shunga bo'lmagan avtomashina, lyuks salon. Mana sizning nechi xullar. Dinonim yo'q, ko'ringlari bor ekan. Lacetti barlar qo'yishgan. Magnitofonlarni yaxshisan qo'yib qo'yishibdi akamiz. Yurgani 279 ming tablo bo'yicha orqa bagajnik. Xo'p, laboylar pardalari bor. Temir metan. Yana nimamiz bor tagida? Xo'p, kalpaklar. Zapaska, damkvat, balon kuluch va pol holati. Mana o'rtoqlar, pol holati choklari bilan turibdi ekan. Mana shu yerda ozgina gullash bor. Zapravkasi orqada ekan. Mana tomonini ko'ringlarchi. To'liq holati.
Ben de ortalık. Aka ham pulunu qancha aytyapsiz endi buni? 4,5 ming kami bor. 4,5 ming dollardan kami bor. Buni variant qilib bera olamizmi? Variant yo'q. Bank qolsa-chi? Bank qolsa bo'laveradi. Bank qolsa bo'laveradi. O'rtoqlar 2 ming dollar atrofida puli borlarga bank qolsa bo'laveradi. Olasizlar 1 yil, olasizlar 2 yilgacha. Lekin o'zaro variant 10 kun 15 kun kutalamiz. 10 kun 15 kun kutamiz. Kutalamiz, yetmay qolgan joyini. Bu naqd pulga 3,5 atrofida kelishamizmi? Kelishamiz. Qo'ng'iroq qilsa bo'laveradi. Xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga barter qilsa, so'rasachi? Damazga barter qilgan bo'ladi. Damazlarga barter imkoni bor ekan o'rtoqlar mana. Oformleniye generalni dokumentda muammo bo'lmaydi. Bo'ldi. Yo'q, dokument. Bo'ldi. Qayerdagi mashina? Asakaniki. Asakaniki. Xo'p bo'ladi. Telefon raqamingiz? 90-lik. 060. 88. 88. 28. O'rtoqlar mana ko'ringlar yana bitta Nexia 1dan 2007-yilda ishlab chiqarilgan stalno rangligi ekan o'rtoqlar. Akaxon kraska qanaqa deymiz? 10 kilo ostida o'zida. Bitta 10 kiloda bu. Qolgan joyi beton rastovka? Yo'q. Tushunarli. Beton rastovkasi yo'q, bitta 10 qanot toza kraskasi bor, son stramblyor, gidravlika, podranilar ko'ringlar. Choklari yaxshi. Akkumulyatorlar yangi qo'ydingizmi? Yangi qo'ydingiz. Xo'p. Tomonlarini ham ko'ringlar, chiroyli holatda, 3-chi pokoleniya gazlar, motorda rasot yo'q. Chiroyli. Filtrlar radnoy pechati bilan birga. Xo'p, balolar yangi qo'yilgan. Pulti yo'q ekan, ha? Shumka bo'lgan. Shumka polni qilgan tomgacha? Gap yo'q, tomgacha shumkasi bor o'rtoqlar. Luks salon, sidini chixol, linolim, korik hammasi bo'lgan. Lasetti barlar, magnetofon, yurgani, tablo 189 000'de katı koyan mı ya? Şunca yürüldü mü hazır? Şunca yürüldü, 189 000. Şunlarla, ben ortalığa. Akalı boylar, pardalar bulan. Temir metan mı? Kanakası. Temir. Zapaskalar uydu. Koy veririz joyi. Hop, poholatı yakışı, ortaçı. Yamanmaz. Akahan, uzdan kadar gap yok. Bir yaqinlashtirib aytingchi buni. Bir 1300 ga bermadi. Voy voy, 4300 lik ko'rdi berilmadi. Oh, oh. Bermaganingizga so'rasak-chi? 4,5 atrofida kelisha olamiz. Apartmentning generalnisi? Bo'ladi. Qilib beramiz-a? O'z nomingizda. Bu variant so'rasak-chi? Variantga yo'q. 1-2 oyga bo'lsa ozmoz. Ha, 1-2 oyga ozmoz yetmagan bo'lsa kutishimiz mumkin. Atak bank xolaman desa imkoni bor-a? Imkoni bor. Tushunarli. Generalni beramiz, oformleniya bo'laveradi. Boshqa mashinaga barteri? Yo'q. Yo'q. Tushunarli. Qayerdagi mashina? Paxtabod. Paxtabodniki. Telefon raqamingiz? 94-lik. 94-lik bilan? 435. 10-22 raqami. Ko'ringlar, o'rtoqlar, yana bitta Nexia 2-miz 2010-yilda ishlab chiqarilganidan qora rangligi. Akaxon kraska qanaqa deymiz? Kapot kirilo. Kapot 10 kirilo. Atak ular kaltak qanaqa? O, balolari yaxshi, eji kaput bor, shumkasi bor, bo'lgan, lyuks salon, sidini chixol, linolim yo'q, ko'ringlari bo'lgan ekan. Xo'p, oldisini bitta ochamiz, orqasini ham ochamiz. Lasetti barlar, zavodskiy magnitofon, yurgan kilometri i kalit yo'q ekan. Akaxon yurgani qancha bo'ldi? 294 000. 294 000 yurdi. Xo'p, 294 000 yurganidan ekan. Bu yoqlari temir metan. Zapaska, damkrat, balon kluch, pol holati ham shunga bo'lgan ekan o'rtoqlar. Qap qo'yamiz. Mana. Xo'p, kalinkalar. Yaxshi. Naholisi. 1.6 avio motor, lyuks konditsionerligi, 2009-10 berk ekanda. 10. Xo'p, bu yoqlari podranilar, chiroyli. Motorda rasot? Yo'q. Yo'q. Motor qilindimi, qilinmadimi? Qilingan biri, qilganman ikkalasi. Ha, motor qilingandan keyin olgansiz sizdan. Atak rasot bo'lmayaptimi? Tushunarli. Puli qancha ekan? 4800. 4800 dan kami bor, kelishtiramiz xudo xolisa. Bu to'rni pastda ishimiz bitadimi? Naqd pulga? Atrofida? To'rda atrofida kelishamiz. Variant qilib bera olamizmi? Qancha muddatga variant qilib bera olamiz? 4 oygacha kutamiz. Gap yo'q.
Ortalar doğruya geçe variant imkanı var. 2000 pulu verse bulur adam. 2000 dolar pulu borlar gene doğruya geçe variant kutuş imkanı var eken. Kızıl basa ekemiz gibi alın uğramız. Kayer dikiydi maşine? Bakta battı. Bakta battı ki. General ne yapar mı neyine? Bor. Başka maşine barter kılaman dese? Fakat satamız. Bolli abi. Telefon rakamız? 94'lü. 94'lü bulan? 386. 86. 88. Ortalı kuruluşu, birinci kısmımız asosan, nexia bir nexia iki kılaman de geldim. Lasetti centraller aralaşıp gitti. Akamızdan eken, 2018'de işlep çıkarılgen, mokri asfalt. O bir ağı, pultlar. Ya, nakil eken, uzun eken bu. Ağıp koyulgen, paraları yakışı. Bu oldu ya, yok. Akam, hamı kreske kanaka değil misin? Kreske, tomdan pasla asıl vijittir. Bu tomdan pasla asıl vijittir? Hı-hı. Zavatski oranın sepilgen, ha? Zavatski oran. Bo'ldi, gap yo'q. Motorimiz yaxshi, baholasa rasvod bo'lmayapti. Gidravlika obvez bor. Qadranilar, choklar, pechatlar bilan turib ketgan o'rtoqlar, oldi orqasi, baholasa bir qator ko'rib olamiz. Oldisi yaxshi. Hop, yoqsak tomonlar shumka bo'lganmi? Shumka bo'lgan. Tanirovka ruxsati bor, ha? Xo'p, bu yoqlari mana o'rtoqlar nikellar taqilgan ekan. Avshukalarga parollarda ham bor. Regrufkali sidina, çikollar takı olamız bitti. Linolim yok, Kore'de gazonlardan koyulgen. Zavatskoy bar, magnetofonu uzunluğu. Hop, kanış etti, bitti yürgenini Kore'de yomasak. 44.000 probek tablo boyunca. Multirullar. Arka bagajlık açıldı. Hop, tanirovkalar var. Rusatın var yolunu sorayımız hazır. Yan eşikler geçti, tanirovka kılıngen. Temur meten yok şey yaptı. Zapaske bor, damkat balon kuluç. Ayağı joy de. Yapıyorduk. Benim tomurları, çokları, fiçetleri, çikalinke de. Yakışı, Rusat normalisi bana bu arayken ortalığı. 2020 yıl verilgen, kaysa oy geçe bilmiyim aleyken. Hakan, tanırıfke Rusat kança geçe? 3 ay oldu, özen. 3 ay oldu? Ha, yıllı ahırda kılıngen egen de demek. 2020 ahırda kılıngen de. Çınarlı. Eki ama pulunu kaç et yapız? Pulun 8.5 et yapız. 8.5 bin dolar kemi bor. Varianti çe? Varianti şu, işte 3.000 pulu basa bank kalıp gelirse dolar atı. 3.000 pulu var ya bank basa dolar atı. Uzara gelişi bu? Yok. İki ay dakika veremen dese, bir ay dakika veremen dese kütelemiz mi? Gitmeye koyun cahaya? Yok, ona kayın kütelemiz. Ne kadar kütelemeyiz biz? Pul zararlı güçten bir sat yaptık, onu sat verdik bu maşinamızı. Çınarlı, zararlı güçten alıp çıktık. Dekhançilik, treçiliği mi var? Yok, treçiliği. Nomer generalini gitti oran mı? Gitti oran. Hancı mı dedik ya? 3 yıl generalini verirler. 3 yıl geçe yürürler mi? Yok, 2-3 ay geçe yürürler. 2-3 ay geçe? Ya ondan kadar kızıktırarken ise, kayıt okuyarken ise. Ha şimdi 2-3 ay yürüyendeki özü bir tane aksiyonunu alıp koyuverdi. Ha bu oldu. Gentil ağabeyi nömer olalım yoklar mı? Ha bu oldu. Gelişemiz. Hake. Bunu 8 kaç dedik? 8.5 dedik. 8.5 bin dedik. 7.5 bin sonra yapız. Nakh pul sanayımız. Gelişelimiz mi? Yok. Üstüde? Üstüde yapılır. Üstüde yapılışalımız. Bu oldu. Kayırdaki maşını? Korasuduk. Korasuduk. Alakoy geç koruyla orta olalım. Telefon rakamımızı etip koysak. Telefon rakamı 88'lik. 88'lik o da boyu değil mi? 124-0007 iken ortalığı. Telefon rakamı. Bakayım. Çünkü masadan gene iken. Telefon rakamı. Telefon rakamı bana. 88'lik 124-0007 iken konu rakamı kullanıyoruz. Çünkü yarım yapılı var ya. Bank imkanı buna alışıyla mümkün. Ortalığı yine bitti hafta maşına. Anlayacağım hafta maşına pazarda. Next 2 soru gelirler. Next 1, Next 2 her dolları kop. Çünkü Next 1, Next 2'den korsatamaz olsan. 2009 işler çıkarırken Stanlon rengine giden eken. Tava kreske kanaka değil miyiz? 40 faizce var. Aldı arkası bütün mü? Aldı arkası bütün. Hop. Brol tabiyom. Hafta maşine. Gidravlike. Beskani içenir. Padranıyla holetleri. Çıralik. Gemoroyla bulmayan. Çıralik holette. Sütürler. Hop. Euro var yani. Ekamizerler bu arayken bana ortalı. O bir olay balonları yakışı. Şunkaları boğayan. Lüks salon, sizin içi kol. Linolimler geçe boğayan. Lasetti barla koyulgen egen. Zavatsko uzun magnetofonu. O da kaledigen bolsa. Yürgen kilometre 555.000 probek tablo bu içi. Arkasını açtık.
Xo'p, laboylar tonirovkani ham yorib qo'yishgan ekan akamiz. Xo'p. Noqsak temir metani bor. Zapaska damka balon kuluchimiz bor. Polida ozgincha bor ekan gullagan joyi. Bu Nexia'nın kasali. To'g'ri tushunasizlar. Orqasi chir yotibdi, o'qiyotdi deganlar uchun. Xo'p, bu yoqlari. Mana kalinkalar. Yaxshi, Xudo xolasa. Tog'a puli qancha edi? 4,5 ming dollardan kami bor. Buni variant ham qilib bera olamizmi? Yo'q. Faqat naqa gaplashamiz. Qayerga keldi mashina? Marhamat. Marhamatni mashinasi. Tushunarlik. Buni 3,5 atrofida naqd pul sanaganiga kelisha olamizmi? 3,5 sada gaplashaveramiz. Bank qilib olaman desa-chi? Faqat naqd pul qo'lingizga bersa, og'ini nima qilsa qilaveradi. Generalni so'rasa? Faqat afarmeni. O'rtoqlar, faqat afarmeni. 3,5 sada gaplashar ekanmiz. 4,5 ming dollar kam bor deyapti. 2009 dedik, ha? 2009. Telefon raqamingiz necha edi? 97lik 580 3503. O'rtoqlar, ko'ringlarchi, mana yana bitta avtomashina. Kobul so'raganlar uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan GCV rangligi. Aka, kraska qanaqa deymiz bunda? Tozaradnoy. Tozaradnoydan ekan o'rtoqlar. Xo'p. Motorimiz yaxshi, xudo xolasa. ABS sistema bor, gidravlika, akkumulyator, konditsioner. Choklari, xudo xolasa, chiroyli holatda turibdi ekan. Tomonlari ham yaxshi, balonlari yangiroq holatda. Shunkalari bo'lmagan. Xo'p, yurgani 193 ming probek. Bu ikkinchi pozitsiyami bu? İkinci payısı. Sizin için kollar koca materyal araç takılgen eken Lindon'un koreyleri bulgen eken. O barlar yağdı. Pioner kalın kamayı fon koyulgen. Hop. Arka bagajlık anlaşmasam manaşı. Hop. Laboylar tane röfkası var eken. Temir metan koyulgen ha. Temir metan. Hop bakani. Zapaska damkat balon kuzi jihozlarimiz hamma yog'i joyida turibdi. Petno rostovka ham yo'q mashinada. Bor menda. Qayerda? Shu yerda petno bor. Ha, o'zi ajrab turibdi ekan. Tushunarlik. Pulini qancha aytyapsiz? Sal yaqinroq qilib aytaverasiz. 5000 pul vardan variantga chiqadi. Ya, o'zi nech pul aytyapsiz? Narx aytganimiz yo'q. O'z narx aytilgan yo'q. Faqat variantga sotamiz. Yek gap yo'q. 5000 dollar puli borga variant 1 oy, 2 oy, necha oy? 7 oygacha beraman. 1 yil so'rasa beraveramizmi? 1 yilgacha yo'q. Oxiri 7 oy. 7 oygacha imkoni bor, 5000 dollar puli borga. O'rtoqlar, og'in kelishamizmi? Yo, kesib qo'ydikmi og'ini? Yo, kelishamiz. Kelishamiz. Tushunarli, 5000 dollar puli borga varianti bor ekan o'rtoqlar. Qiziq bo'lsa akamizga qo'ng'iroq qilaveramiz. Dokument tamomi yo'q. Generalni so'rasa generalni, aformalni esa aformalni. Qayerda keldi mashina? Baliqchiniki. Andijon baliqchiniki. Xo'p, o'rtoqlar, qiziq bo'lsa akamizga qo'ng'iroq qilaverasizlar. 5000 dollar puli borga 2013-mida yili? 2013. 2013 noyabr GCV rang toza, bitta petnosi bor ekan xolos. Telefon raqamingiz nechi? 94lik. 94lik bilan. 388. 388. 38 78. 38 78. To'g'ri aytdik-a? Xo'p, bo'ladi.